Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yana bir go'zal fasl bahor kirib kelmoqda. Tabiat uyg'onib, yer yuzi yana yashil libosga burkanmoqda. Ming yillardan beri xalqlarimiz ushbu kunni Navro'z, ya'ni yangi kun deb qarshi olib keladi. Navro'z bu shunchaki bayram emas. Bu tabiatning uyg'onishi, inson qalbining yangilanishi va umidlarning qayta tirilishidir. Qishning sovuq kunlaridan keyin yer yuzida hayot yana harakatga kiradi. Daraxtlar ko'tak yozadi, gullar ochiladi, qushlar sayray boshlaydi. Bu manzaralar bizga bir haqiqatni eslatadi. Alloh taolo tabiatni har yili qayta tiriltirib, o'z qudratini namoyon qiladi. Qur'onda ham Alloh taolo shunday marhamat qiladi. Alloh o'lik yerni tiriltiradi. Demak, bahor bu faqat fasl emas, bu Allohning qudratini ko'rsatuvchi tirik oyatlardan biridir. Navro'z kunlari odamlar keksalarning duosini oladi, kambag'al va muhtojlarga yordam beradilar. Bugungi kunda esa tabiatga e'tibor berish har qachongidan ham muhim. Har bir inson bahorda hech bo'lmasa bir nechta daraxt eksa, bu soya, havo va hayot demakdir. Bizning ajdodlarimiz tabiatni avaylab asrashni o'zlariga burch deb bilganlar. Navro'z esa bizga shu mas'uliyatni yana bir bor eslatadi. Keling, bu yangi kunda qalblarimizni ham yangilaylik. Adovat o'rniga mehrni, nafrat o'rniga yaxshilikni tanlaylik. Yaqinlarimizga mehr ko'rsataylik, tabiatni asraylik. Shunda Navro'z haqiqiy ma'noda yangi hayot boshlanishiga aylanadi. Alloh taolo yurtimizga tinchlik, baraka va farovonlik ato etsin. Navro'z muborak bo'lsin.